Assalamualaikum hurmatli uchrashuv qatnashchilari. Bugun 2021 yil 14 noyabr Atuv Agronom Qanipil filiallar bilan Gezdekdagi uchrashuv bo'lib o'tib. Aldымен o'zim tanishtirib o'tsam, o'sha Agronom Qanipil filialining boshqaruv o'rinbosari Bekobich bo'lgan boshliq bo'laman. Atuv Qaldiboyev Saken demiş. Uchrashuvdagi maqsadimiz nedan iborat? Sizlarga shu kunda Agronom tarafidan berilayotgan kredit, imtiyozli kreditler, amalat türleri, plastik kartuşuk türleri, yuridik kartana imtiyozlar hakkında tushunib berib o'tamiz. So'rovlarınız bo'lsa, shu tushunukdan keyin bersangiz bo'ladi. Hozircha imtiyozli kredit bilan istehsolatdan qaniyamiz Amet va Sharifa kreditlarni tushunib berib o'tadi. Assalamualaikum qatnashchilari. Bizning bankimiz tarafidan жұмыссызlarga bir necha kredit turlari bor, ajratilib turibdi. Ya'ni жұмыссыз bo'lib, o'zini o'zi bandlagan jismoniy shaxslarga hamda bankka biriktirilgan 4 mahalla bor. Sol mahalla fuqarolarni bizlar tarafidan kredit ajratiladi. Ular Besko'pir, Жаңақала, Navruz ham Bo'ston mahallalari. Sol mahallada yashovchi жұмыссыз fuqarolar o'zini o'zi bandlasa, eng dastlab biznesga birinchi qadam 5 million kredit oladi. Оның muddati 1 yil, foizi ayol qizlarimizga 23%dan, er odamlarga 25%dan beriladi. Imtiyozli davri bo'lmaydi, 1 yildan ichida qaytariladi. Ikkinchi kredit turimiz bu biznesga ko'mak deb aytiladi. Uni 4 yilga beramiz, 6 oy lugotmenen 17 millionga chekin bera olamiz. Onun da faizleri er adamlara 25%dan, ayol adamlara 23%dan beramiz. Ondan keyingi 5 yılga berilетін kreditlerimiz bu mahalla loyihasi deb aytiladi. O 50 millionga chekin beriladi. Onun kredit faizleri de er adamlara 25%dan, ayol adamlara 23%dan beriladi. Bundan tashqari yuridik shaxslarga da bize bankimiz tarafidan kredit ajratiladi. Yani 1 yıl davamında faoliyat yuritib keltirgan yuridik shaxslar bo'lsa, prezidentimizning 312 qarori bo'yicha 100 millionga chekin zaloqsiz, 100 milliondan 300 millionga chekin zaloq orqali bera olamiz. Bunun faizlari er adam eğer baslig'i bo'lsa 19%dan, ayol adam bo'lsa 17%dan beriladi. Xizmat ko'rsatuv, savdo sotiq bo'lgan netilerde eğer savdo 18 oyga beramiz. Al boshqa xizmat ko'rsatuv, ishlab chiqaruv bo'lsa, uning muddatlari 2031 sentyabr oyina chekin qilib bera olamiz. Bundan boshqa 2025 yil 14 fevralda chiqqan prezidentimizning 60-sonli qarori bor. Bu yoshlarga ajratiladigan kredit. Bu 30ga to'lmagan yoshlar uchun innovatsion жаңалықlar neler islayman desa 100 millionga chekin kredit beriladi. Onun faizi 18%dan 1 yil lugotmenen 3 oy faiz to'lamay turgan sharti bilan beriladi. Buni ham ya jismoniy ya yuridik bo'lib olsa bo'ladi. Sizlarga kredit turlari sizlarga Tushunmagan so'rovlarınız bo'lsa beraversangiz bo'ladi. So'rovlarınız yo'q bo'lsa, kredit taqsimotini ko'rib chiqamiz. Rahmat.